Do'stlar, sizlar bilan men bugun Lux. Sizlar bilan men bugun Lux tanishganimdan xursandman. To'g'rirog'i, ko'rishganimdan anchadan video olmayotganimdan beri esimdan chiqib ketib qoldi. Kanalim bor-ku, вообще bor. Mana ukam, Do'stlar, jim tur. O'sha 127 ta like. Qanaqa 170 ta? Kerak. 170 ta. 170 talik videoni men bilan qatnashganlar. Ha, lekinlar urma, ko'tingga Mana qurtingga. olganlar. Voy. Sen ko'ti bo'q buyoqqa. Ey, bo'lay, daraxt chopimdan ko'ra mehnatkash bo'l menga o'xshab. Keyin qishloq qidirishimiz kerak. Житель larni bir urib golemni ko'tini qichitamiz. Iltimos, like bosib obuna bo'linglar menga. Do'stlar, eng zo'r odam manman aytgan. Deb o'ylayapti ukam. Sizlarga o'z rejalarimni hali namuna aytaman. Men o'zimizga uy quraman. Bo'ldi. To'g'riroq akam quradi. Men kuchayman. Voy, крыса. U faqat kuchayish dardida. To'g'ri. Unga menga anaqa yig'ish bor. Nima edi, nima deydi mana buni? Daraxt yig'ish bor. Men bechora mehnatimni 44 ta yordam beraman. Nima, qani? Mana hozir верстак. Ha, shunaqa demaysanmi? 44 ta daraxt deyapsan deb o'ylayman. Uysan yog'och yasabsan. Xo'sh, agar sizlar ham xuddi shunaqa kommentariyada yozishibdi. Mana Minecraft o'ynayman, bu Minecraftning nomi nima deb yozishibdi. Telegramga Minecraft bot deb yozsanglar, bitta ko'k Minecraft rasmli ko'm-ko'k ana rasm chiqadi Telegramda. O'sha yoqqa kirib nimadirlar qilsanglar, start bir balolarni qilsanglar, bitta joydan versiyalar degan joy chiqadi. O'sha yoqqa kirib 14 qilasizlar. Yuklab olish chiqadi. O'shandan qilib, o'tkazib, balobattar qilib, balobattar bo'ladi. Ey, qayerdasan? Kanalim yo'q lekin. Kanalim ochgim kelyapti, lekin kanal ocholmayman de mani ish bor. Mani uchta kanalim. Ovozlar chiqmaydi. Rost, O'shaning uchun voy. akamni videolarda qatnashaman. Agar hozir o'zimni kanalim bo'lganda 2 milliontadan oshiq like. Deb o'ylayapti. Bular akamiz shunaqa 5 zo'r. mingtadan oshiq obunachilarim bo'lardi. Rostdan. Sizlar ham futbolni ko'rgan bo'lsanglar kerak. O'zbekiston 2-0 ga yutib qo'ydi. Saudiya Arabistonni bechora xo'rlandi. Og'riq bormi og'riq dedi O'zbekiston. Iltimos, kanalimga obuna bo'lib, like bosinglar. Do'stlar, men uchun like bosinglar. Men uchun like bosinglar. Do'stlar, kanalim uchun like bosinglar. Agar videoyim bo'lsa, Barsami, Real Madridmi? Real Madrid bo'lsa men uchun, Barsa bo'lsa ukam uchun. O'zi Barsa bo'lsa akam uchun. Barsalar komment yozsin. Reallar Like bosib obuna bo'lsin. Это istab. Reallar komment yozsin. Manchester Citylar Like bossin. ha, like bossin. Anaqa Al Nasr. Yo'q, Nima? anaqalar obuna bo'lsin. Barsalar obuna bo'lib qo'ysin. Voy! Voy, yo'q, hech qanaqa bu narsani va xayolinglarga keltirmanglar. Barsalar ham Real bo'lsa ham Barsa. Barsa komment yozsin. Bu yoqqa kelib turgan bitta sovg'am bor. Qara, sen boy o'yin boshlanganda urib ketavering mana senga, ko'ti bo'q. Крыса. Bo'ldi, tema bir bo'ldi. O, bu yoqqa. Ha, qo'y, ko'tiga chopoq beramiz. Alam, sanday alamimni qo'ydan olaman, a. Qo'y seni qarg'iydi yaqinda. O'ldi bechora qo'y. Bundan ko'ringan Mana halal go'sht. Sizlar ham halal go'sht yemoqchi bo'lsanglar, menga murojaat qilinglar. Qanisan? Yo'q, qanotimni topolmayapman. At? Mana qanotim. To'xtab tur bu yoqqa. O, urmayman, rostdan bu yoqqa kelgin. Qanotimni topib olay, qani qanotim? Narsa anaqalar yasab olay. Ko'proq yasaymiz. Xo'sh. Mani eng ajoyib rol. Mana Voy, qayerga ketdi mana bu крыса? zo'r rollar. Xo'sh, qayerdadir buni qayoqdasan? Kondamisan? Hmm. Yaxshi, tushmay qo'ya qolay. Bu yoqda o'lib ketmasam bo'ldi man. Yo'q, qilamiz. Qo'yamiz. Kirka yasaymiz, kirka. Kir, chirk, ka yasaymiz. Kirka. Toshni yasaymiz endi. Voy, ko'ti bu qayerdandir menga hujum qilishyapti, voy. Darvoqe, buguningizdan battar bo'ling. Крыса. Lavaga tushib yonib ketmang bo'lsa. Ko'ti bu qanitdi. Voy, крыса qayerdandir kelyapti. Mani himoya. Ye, tepadan kelib qoldi. Aka! Tepamdan kelib. Va, man верстак am. Hozir buni qiynaymiz. Azoblaymiz. Nechinchi уровень dasiz? Men hali hech kimni o'ldirganim yo'q. Men skelet bilan ovoraman. Uchinchi уровень daman man. What? Bitta o'q. Tinch hayot, obi hayot. Jinniroq emasmisan? Ey, uy quramizmi birga? Vo creeper. Bombarlat. Iltimos, like bosib obuna bo'linglar. Do'stlar, kommentlarni bosinglar. Gazliga surdiringlar. Agar mana shu yo'q, bo'ldi. Agar mana shu kanalimga 100 ta like yig'ib bersanglar, men bu ukam menga 1000 ta izmurt qayerdan bo'lsa ham topib berar ekan. Minecraftda. Izmurt emas, olmos bo'ladi-yu anu. Qani sen himoyaga boraman. Hozir meni o'ldiryapman. Bo'ldi, to'g'ri o'sha yerda fakelli bor joyda. O'sha yerda kuting, voy, voy, parodka bo'lib qoldi. Kutib tur, mana qimirlamay tur, tepangdan tushaman. Qimirlamay tur. Tepangni qazisan ham. Kur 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 qilamiz. Hozir yoningga tushaman. Fakellar bormi? Fakelli uncha. Qalaysan, mashsanmisan? Voy, voy, urma. Ya zombi deb o'ylayman. Men zombi Temir kirkami? Yo'q, anaqa. Ha, bo'pti, ketdi. To'xtab tur, fakel yasab olay. Fakelim bor. Ha, bo'pti, yur. Yaxshi ham yasab qo'ymadim. Qornim och. Ovqating bormi? Kutib tur, ovqat yeb olay endi. Pishmagan bo'lsa ham. Gok, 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 gok. Boya bechora tovuqni ham o'ldirsam bo'lar ekan. Yur, qayoqda? Nima qayoqda? Mana shu yerni qazimizmi? To'xta, ular. Men ham qaziy. Menga ham ber, mayli. Men uzoqroqdan nimadir qidirib turay. O, mana bu yerda ham ko'mir bor ekan-u. Endi birinchi darajaman desam-da-chi. 3. Krissan kirkachi bo'lib ketgansan-da. O, men serverdan chiqib ketib turib, anaqada o'ynaymizmi? Anu serverimda zo'r yo'lim bor-u. Mayli, mana shuni o'ynayveraylik. Berak manikilarni. Ko'tib o'q. Xo'sh. Qilamiz, qilamiz. Mayli, qolganini qop. Uy, sal qoldi. Uy, sal qoldi, o'lib ketishimga. Voy, ey. Ketdi nima, nimani? Ey, kirib. Ye, o'ldirdim. Suv, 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 suv. Suv, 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 menda suv yo'q. Nechta Xayr, narsalar. Vuy, tirik qolgan nima bu? Bo'q boshi. Hazil, hazil. Bu ukam mening. Voy, voy, men uni suv deb o'yladim. Endi sakramoqchi edim borib. Biza bu yerda o'lib qolib ketamizmi deyman-da, bekor tushdim. San-da, ko'tib o'q mani. Mani bu yerga, mana shu yerga boshlab kelding. Olmaysizmi, olma? Olma tashi, qani. Nos tashi. Urma yana mani. Voy. Olmani iti. Endi o'zing ye uni. Yur endi. Tirik qolsang yur. Lavaga itarib yuboraymi? Keyin yig'lamagin-da. Yur, ketimdan bitta joyi bilaman, mana chiqish joyi. Chiqib qolsammi? Bu yoqqa. Iltimos, obuna bo'lib like bosinglar. Voy, kech, o, ovqat, ovqat. Bolalar, keyingi safar Bravel'da video olamiz. Bravel yozadiganlar sразу kommentga Bravel deb yozib, o'zinglarni ID'larni qoldiringlar. Qo'shib qo'yamiz, birga o'ynaymiz bo'ldi. O'shanda haqiqiy yuzimiz, ovozimizni ko'rib. Yuzimiz emas, endi ovozimizni eshitasizlar, birga o'ynaymiz, Brawl o'ynayotganlar endi biladi buni. Nimalar bor. Bu yoqqa mana bu uy quramiz. Qanisan? Man cho'plar, anaqalaring bormi, yog'ochlaring? Siz o'zingiz uy quring, men o'zimga boshqa narsa quraman. Unda man yonma-yondan quraylik. Berishing shart emas, bir yonma-yon quraylik deyapman. Xo'p, yonma-yon quramiz. Man kichkinagina uychi bo'lsa ham menga bo'laveradi, ixchamgina. Unaqa boy davlat kerak emas man, senga o'xshab. Kibr emasman man desam, hazil hazil. Endi yig'lab yubormang, aka. Aytgancha tovug'im pishibdimi? Bundoq qilamiz. Bu yerdan, bu yoqdan. Hali bu yoqni ko'tarish kerak. Aytgancha kirishni o'ylaman manimi? Kirishni mana bu yerdan quvuraman chekkadan. Ko'proq daraxt topib chopib kelishim kerak. Yaqinda olov o'chadi. Xo'sh, nima qilmoqchi edim? Topor yasamoqchi edim. Kim otdi? O'shami? O, sen hali ukamga qo'l ko'taryapsanmi? Ko'tib o'qma. To'yguningcha ich. Voy, sen meni urdingmi? Yo'q. Voy. Voy, mana do'stlar ko'ryapsizlarmi? Yaxshilikka xiyonat. Sendan, nima balobat bor yo'q hali. Voy! Nima? Daraxtdan qilib qo'yding ketgan. Voy. Mana bu o'rgimchi akamiz yaxshi ekanlar. Like bosinglar o'rgimchi akamizga. Do'stlar, sizlar agar ko'proq Voy. like yig'ib bersanglar, sizlarga cho'tka like 8 ketsin. Jon chiqqancha? Bir yarimta ketgan. Qorong'ida borib baloni ham ko'rib bo'lmayapti. Kur, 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 kur. Yetsa kerak, ozgina bo'lsa ham. O, yetadi bo'ldi. Ketdim. Uyim qani mana? Qattiq, ha, anta ekan. Voy, aytgancha. Nima edi? Ko'mir. Fakeling bormi? Bitta dona berib tur. Bitta qo'y ber qaqadir. Bo'ldi. Thank you. O, rahmat. Ochib tur. Uxlatdingmi? Qurishni davom etyapman men. Men charchab qoldim, meniki ham qurib berasizmi? Voy, hali sen charchaydigan bo'lib qolibsanmi? Yo'q, men Ha, aytgancha mehnatkash emassan, sen. Menga o'xshab. Mehnatkash itman. Hozir men charchab olay, keyin qilib beraman senga. Birinchi charchab olib, keyin ish qilinadi. Bilmagan. Zo'r uy quryapsan lekin menga yoqyapti uying. To'g'risi lekin. Runni bo'ldi. Voy. Qo'shimchalarni olamiz, yetsa agar. Bechora uyim butkul bo'lsin de. Endi e'tirof bugun deb o'tiramiz. Gapirma. Ga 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 Voy. ga ga. Taporim bor mani. Bir taporim bor mana. Oyna qilmaysizmi endi? Oyna? Ha, oyna ham bo'ladi, oyna mana. Onasi sizga itni qilib beraman. Bilaman, kovlab qo'yib qo'yasan. Ha, mana. Meni onani iti. Rostdan shu iti bo'lsa itmas. Mushugi qanaqa bo'larkan? Voy, aka, oyna. Oy. Aka? Mana oyna. Abakir, ber. Ber. Bu yoqqa tasha. Zo'rg'a mehnat bilan top. Ber, Abakir. Bergan, o'yin qilmasdan. Oy, Turing. bergan. Ana bo'ldi. Sur endi bu yerdan. Mana bitta kutingni tiqib qo'yding. Hu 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 hu. Ana, oyna Voy, mana bittadan ham bitta otib qo'ydim. Iltimos, okajon, ovqat bering. Ovqatim yo'q-de. Bir, ikki, ey jime. Joningiz qancha? 2,5 ta ketgan san deb. Endi men bechorani uyim loy blok bilan yopiladigan bo'ldi. Ey jimgina. Herobrine. Voy, rostdanmi? Qo'rqib ketdim aka, kechiring. Qanaqa, nima xatoyim uchun yonimga keldingiz? Sen meni o'ldirding. Uyingga bitta kirib narsangni o'g'irlab ketaman. Iltimos, urmang, jonim bitta. Ovqat qidirib yurgan narsani sizlar. Keyin to'g'rini uxlatamiz. Sen faqat uxlatishni o'ylaysan, a? Ya bitta bo'ldi. Help, help, help. Iltimos, bitta anaqani qaynatib olay, chickenimni. Chicken bananani. Hamma o'ziga yor o'tishadi. A, anaqa desam, anu nima edi ismi? Ha, mayli. Go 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 qo'ysanmi? Voy, boru halakat. Va ana toshlar makoni yaxshi. Daraja nechi? Bilmayman, 3. 3. Senda ham 3mi? Qani? Maniki. Okajon, tomingizdan so'qiyapti. Okajon. Mana yerdan kirish. Ne bakilma? Nima qazyapsan, yopib qo'y. Qazan. Okajon, boshqa ilojim yo'q. Sen ilojing bo'ladi har doim. Atidan uyimni bir chiqib ketish uchun shunaqa qilasan. Ketdim men uyingni hozir hammangni sug'urib ketaman. Yo'q, mana yopib Topor bilan. qo'yganman. Yo'q. Nima? Chicken banana. Voy, menga yo'qmi? Chiq. Chiq. Chiqdimmi? Sen bilan o'zim kallangni chopaman, yot. Mana shu yerga qara, kallangni chopaman. Pastga tush. Bu yoqqa, bu yoqqa stop. Do'stlar, iltimos obuna bo'linglar. Yo'q, ertalab, ertalab. Ertalab ushlabdi. Si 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 desam. Kul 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 kul. kul. Fakel qo'ydingmi? Azon tushdi. Biz hali ham mehnatkashlar bu yerda ish qilyapmiz. Uyini ko'chiryapsanmi? Haqqi. Uzoqqa ketib qolma, birga yashaylik. Birga yashash shunaqa. Uyga ko'chib o'tmoqchi. Uyimga xush kelibsiz aka. Rahmat, mehmon shunaqa kutib oladi. Voy. Mana shu daraxtni tugatib, man uyimga bormasam hozir. Uyimga sen endi kirib bo'psan. Kur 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 qilib tashlaymiz hamma yoqni. Skelet qayerdandir. Ana. Xo'sh, ikkita sanduq yasab olaman. Короче, Mamutga xo'sh, xo'sh, qilmashga bo'ladi. Voy, narsalarimga tegmay turing. Ha, bova olaman. Xo'sh, xo'sh, yana nima qilsam ekan? Ha, o eshu yaxshi. Bu sen bo'ldimi? Yaxshi Mamutga. Krisi toporimni uxlatibdi. Mana seni toporim. Изумруд chi житель kelibdi. Изумруд chi, manda изумруд da i harfi ham yo'q-ku. O zo'r narsa. U olmos qilich 3 изумруд ga. Rostdan. Mana qara. Hozir boraman. Hazillashdim. Aldoqchi, ishonib bekor qilma. Mayli, bitta man uvol ketmasam. Ishonmasangiz ishonmang, bog'ga borib ko'chiring. Haliyam. Gapi Voy, ikkita. Uyi itiyu. Mana bu yerdami? Voy, boru qornim ochiqab ketgan. Ochiq, Mana kutubdi. Pochiq kirisasan. Faqat ov qilasan. Chunki men o'lib tirildim. Bildim. Mana O'lib bitta o'lib yuborishim tirilgan kerakmi odam uyda? dunyoda eng omadli odam ekan. Chunki u insonga Omad kulib boqadi demabsan-da. Omadli iti bo'ladi. O chicken, chicken. Qochishini. Zo'rku. Anta bitta qo'y. Aslan, qo'yasiz. Gapirma. Ketdim man, ovqatlarni pishirib kelay. Va eshuli ham bekor uncha ko'p qo'yib yubormadim. Xo'sh, nima qilmoqchiman? Ha. Ovqat pishirmoqchiman. Qani? Hazillashaman. Alishtirib tura qolay. Ikkita ekanda chunki. Xo'sh, biz bu yoqda sanduqni narsalarimni qo'yaman. Xo'sh, buni qo'yaman, buni qo'yaman, buni qo'yaman. Buni ham qo'yib yuboraman. Buni Do'stlar, qo'yaman. 170 ta laykli videoga do'stlar, sizlarga artefakt taklif qilaman. Manam. Kanalga kirib, eng birinchi videosiga Super Brawl obunachilari odob video yozib qo'yinglar. Sizlar bilan bu ikkinchi qism bo'lar edi. Afsuski, bir Minecraft'im nimadir bo'lib o'chib ketdi, keyin boshini o'tkazdim. Afsus. Voy, urma, jonim kam, yaqinda to'ldiruvdim. Sen krisi kirkida urib ketyapsan. Qanaqa Bo'ldi, kirki? bo'ldi, tegma. Tag'in ham hozir 3-1, 3-2 deganim. Mana 3-2. Voy, urib ketding-ku meni. Mana men qo'ydim. Voy. Hadi. Kirsman fakelim man qo'yib qo'ymasam, mani o'g'ri manikidan ishlatib ketyapti. Indamagan sari. Yaxshi, uni kelajagiga olib qo'yib turay. Ya, qo'yni bolasi mayli. Bu yashasin. Tegmaman qo'yni bolasiga. Bu ham axir bola yashasin 1-2 kun. Keyin o'ldiramiz. Bitta qo'y o'zim topdim. Mana anaqa ham bor, bratoli. Men qo'ymi? Bu meni qo'yim, bu kecha yo'qolib qoldi. Yaxshi. Birdona. Qani? O'sha. Mana shu atroflardaman. Dig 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 Voy, dig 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 shunaqa ham dig katta dig echki bo'ladimi? dig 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 Echki demman, dig qo'y. dig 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 Garchi men uyga borishim kerak hozir. dig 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 dig. Aytdim, meni ko'ring, qo'y ustida. O, o'lib ketay dedim. Sal qolganda ha, ko'rin. Aka, Anti yonimga skeleton. keling. Qani siz? Anti bekinib o'tirman bitta skeletonni. Bo'ldi, uxlatdim. Hal bo'ldi. Yonimga keling. Boraman. Man bitta nima qilib ketding? Men ham qilib qo'yaman. Bechora. Namcha kichkina bosh tanasi ham katta. Tegma bechoraga 1-2 kun. Dig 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 dig. To'xta. Bu yerdan qazyaptimi hali? Aka, qarang, qarang, qarang. Bitta qarang, bitta qarang. Hozir boraman. Sabr qilib tur. Voy bechora qo'y. Voy bechora. Voy. Voy bechora bu yoqda. Ko'tiga cho'p tiqma endi. Bechora. Ko'ti shikastlanadi. Sog' bo'ling buva. Sog' bo'ling. Bitta zombi kelib, uni zaharlab ketdi. Lekin o'zi o'ldirgan bo'ladi. Herobrine. Oh. Ey, kerak emas menga. Tegma narsa. Voy, kirkingizni menga bering. Bo'pti, ol. Evaziga bitta pat beraman. Hop. Bu daraja berdi sana shunga. Xo'sh, yana nimalarim qo'yaman? Iltimos, siz uyingizda turing. Yo'q. Evaziga yordam beraman. Voy, rahmat. Qaranglar, a. Yordam beraman. Siz uyingizda turing. Rozimisiz? Ha, mayli. Yotog'ing bormi? Faqat sanduqli narsalar maniki, sanduqli. O'zingga boshqa sanduq qo'y. Jinni bo'lma. Mana bu ham yopib qo'yish kerak, jinnilik qilgansan. Voy, toza havo. Bo'pti, men ovga ketganman. Mana. E, shuni хотя бы yopmay ket, men ham chiqyapman beparasat. Do'stlar, iltimos, shuncha qilgan mehnatimga obuna bo'ldi. Sizlar bilan bugun xayrlashaman, do'stlar. Xayr. Endi xayrlashmay turing. 25 minut kuting. E, bo'pti, 25 minut emas, 25 sekund. Hozir эпический, пепический narsalar. Qo'lim og'rib ketdi. Men hozir Hozir sizlarga agar эпический, пепический narsalar tushsa, ko'rsatishim mumkin. Bir xil balula jinni qilmasaman. Xo'sh, u ant tepada. Xo'sh. Fish. Давай, fish tutamiz, bro. Sizlar, iltimos, obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentda go qilib tashlanglar. Ah, Sizlardan nima ketadi? Bitta like bosasiz. Biz oxo bu videoni qilishga Kunimiz ketyapti desam hazil. Soat ham ket. Qali tezroq. Menga ham balu ber. Ushlamayapti. Qani menga. Voy. Tezroq ilinsin. Balularni qochib, voy. Endi Okey. Mani qutqarib qoling. Qanisan? Bu mana kim? Voy, mana bu nima? Tepamda oq qora. Voy. Ey, olingmi? Boy. Qarang. Aka, mani qutqarib oling, man cho'kyapman. O'lyapman. Men, voy, qani chuqurlik? Hozir mana bu yerdan bitta blok. Abakir, bor sepga. O'tirishingni qarab bor. Man cho'kyapman. Man Doktor roli cho'kyapman. ichini qilaman, ko'rib juda. Mana shu yerda bitta qutqar. Lekin давай. Yana ozgina chiqolmayapman. Ah, rahmat. Buni to'xta, Abakir kelgan. Ey, kelgan. Ke. Ha. To'xta, bu yoqqa kelib tur. Quruqlikka chiqib qolaylik, bu yoqda. Siz nomi cho'zil, mana shuni qarang. Yaxshi. Qani Chiqqan? bitta ko'ring. Chiqqan, chiq, chiq, chiq. Bu yaxshiligini hech qachon unutmayman va senga bitta sovg'a bergani keldim. Shunda ovqat yeb olaylik, kutib tur. Ovqat yeymiz. E, bu yoqqa. Sen meni qutqarib, ha? Yaxshiligingizni qilib bo'ldingiz. Ne? Nima qildim? Qarang, mana buni qurib berdingiz yaxshilik qilib. Ikki sen nima deyotgandim? Stop, eslab oling. Yodlab oling. Gapimni yodlab oldim. Endi bu nutqqa aytib berishga tayyor. Yo'q, bering. Voy, me. Stop. Endi ketayotgandim. Bu yaxshiligingni hech qachon unutmagan holda senga syurprizim bor. Bu yaxshiligingni hech qachon unutmayman. Senga nima qilyapsan? Sovg'a bermoqchiman. Nima bermoq? Kelib turgan. Mana yaxshi syurprizim. Voy, aka, qo'lga tushib qoldim. Bo'ldi, jim, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, stop. Bo'ldi, kechir. Mana bu kecha qumdan ko'rdi. Bambuk qaziyman men. Oy, bo'ldi. Kut. Voy, kut. O, sigir, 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 sigir. Sururururu. Ana bugun эпический legendary qilib tushib qolsang. Tushmaydi sen. Bunaqa niyatlaring bor-u. Hazillashsam legendary emas. Алмазной. Mana voy, mana bitta uy qurib yuborsam bo'lardi-yu, ozgina blokka yetqizardim. Shuncha blokka yetqizib, bu yoqdan qurib o'tiribman a. Do'stlar, buni 3-qismini bu nima deyotgandim? Ha, bu hayotim mana 5 ta qismdan iborat. Bu 2-qismi. Agar 3-qismini chiqishini istasanglar, bu mana shu videoyimga 100 ta like yig'ib beringlar. Iltimos sizlardan. 100 ta dona like yig'ib bersanglar, 3-qismni olaman. Bu safar aniq esimda turadi. Voy, hali uyimga sig'dirmayapsanmi sen mani? O'tib boq, buyoqqa sen bilan ochiqchasiga gaplashaman. Voy, ko'ti boq. Sorry, sorry. Bo'ldi. Bo'ldi. Bu namcha ko'pdan ketqizdi. Qo'l urdimda. Uraman. Okey, kechiring. Okey. Mana uraman. To'xta, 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 to'xta. Urmay tur, o'zim ur deyman. Urma, urma, iltimos. To'g'ri, narsalarım pishib. Kelishing bilan narsa. Men qo'lsizlik yana qo'ydi. E ber, rostdan. Endi men galim. Maniki yo'q. Va krisa. Va krisa. Ovqat, ovqat, ovqat. Nyam, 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 nyam. Tezroq fishingni pishirib ol, pishirib ol. Sen qanaqa qilib yana pishirib olasan? Maniki endi. Sabr qilasan. Ya. Voy, mana shabaka bilan yoqmayapti deyish kunlarda ba'zigina o'ynayapti. Kechqurun bo'ldi. Qara mana ikkita pishgan. Yeysangiz. Mana buni aytgancha. Menga ham bitta nimadir kam to'ldiradigan olmami nimadir ber. Hech qanaqa qalbim yo'q. Ha, mayli. Iloyim rozi emasman. Menga nima? Men hozir zo'r narsalar qurib tashlayman. To'xtang, bog'ini qaytarib oling. Nimani? Turing, bog' urganingizni. Qachon urdim? Ha, bolta bilan. Kirki bilan ur. Ah, Abakir, sen yomon. Abakir mana bu yerda. Abakir, men ham shuncha uraman. Abakir 5 ta ketqizding shu. Abakir. Men narsalaringiz oling. Do'stlar, sizlar bilan xayrlashishimiz kerak. Abakirning bunaqa g'irromchiligidan 3-qismini chiqishini xohlasanglar, mana bu g'irromchini deb like bosinglar. 100 ta like. Xayr.